soat nechi bo'ldi? Bozorga chiqish kerak, kirlarni yuvish kerak, mollarga qarash kerak. 5 daqiqa uxlang. 5 daqiqa deganingizga 1 soat bo'ldi. Doim shu ahvol, uxlayveradi, bitta ish qilmaydi. Ha, bo'ydoqlik davrim. Uylanmagan bo'ydoqlarga, yuraklari o'ynoqlarga, havas qilib o'rtoqlarga, bo'ydoqlikka qaytishim keladi. Yonimdan qiz o'tsa voydod, deyman buncha qaddi shamshod, xotinimning dastidan dod, bo'ydoqlikka qaytishim keladi. Yostiq quchib qiynab jonni, o'tkazgandim necha tongni, qomsab go'zal bir janonni, bo'ydoqlikka qaytgim keladi. Uylansang gar do'stim ishon, oyoq qo'lga qo'nar kishan, berilsaydi yana imkon, bo'ydoqlikka qaytgim keladi. Bo'ydoqlikka qaytgim keladi. Uylanmagan o'rtoqlarga uylanma deb aytgim kelar, havas qilib bo'ydoqlarga, bo'ydoqlikka qaytgim kelar. Uylanmagan o'rtoqlarga uylanma deb aytgim kelar, havas qilib bo'ydoqlarga, bo'ydoqlikka qaytgim kelar, bo'ydoqlikka qaytgim kelar. Shirin va'dalarga, arz qilib xo'p yangalarga, uylanib ham oldim mana, ko'milib zar tangalarga. Bo'ydoqlikda edim qirol, endi esa xotin karol, men ham sendek xushnud iqbol, bo'ydoqlikka qaytgim keladi. Uylanmagan bo'ydoqlarga, yuraklari o'ynoqlarga, havas qilib o'rtoqlarga, bo'ydoqlikka qaytgim keladi. Yonimdan qiz o'tsa voydod, deyman buncha qaddi shamshod, xotinimning dastidan dod, bo'ydoqlikka qaytgim keladi. Bo'ydoqlikka qaytgim keladi. Uylanmagan o'rtoqlarga uylanma deb aytgim kelar, havas qilib bo'ydoqlarga, bo'ydoqlikka qaytgim kelar. Uylanmagan o'rtoqlarga uylanma deb aytgim kelar, havas qilib bo'ydoqlarga, bo'ydoqlikka qaytgim kelar, bo'ydoqlikka qaytgim kelar. Bo'ydoqlik yaxshi edi. Bu esa undan ham yaxshi.